Amerikalik millioner, sportchi hamda ijtimoiy faoliyati kechki gazetalarning mashhurlar ruknida doimiy o'rin egallaydigan Don Miklim bir oy davomida Italiyadagi saroyida bo'lishi uchun jo'nab ketishi kerak edi. U yerda dunyoga mashhur insonlar u bilan uchrashib, suhbatini olishga mushtoq edi. Taassufki, samolyotga chiqishga bir baxya qolganida uning rejalarini ostdan ustun qilib, safarini dahshatli tushga aylantirib yuboradigan hodisa yuz beradi. Aytishlaricha, Don Miklimning urushdagi quroldoshi Jon Tregart vatan xoyini, ammo u dom daraksiz g'oyib bo'lgan. Qiziq, Jon Tregartdek millat uchun qon kechib, dushmanni yer tishlatgan qahramon xoin bo'lishi mumkinmi? Ha, bu jumboqli savol. Shu boisdan Miklim dabdabali ziyofatlarni emas, sarguzashtlarga boy mashaqqatli hayotni tanladi. U bu jumboqning tagiga yetarmikin? Sog'-salomat mamlakatga qayta oladimi? Mazkur savollarning javobini kitobning audio shaklini tinglash davomida bilib olishingiz mumkin. Ijodiy guruhimiz a'zolari tomonidan taqdim etilayotgan James Hetley Chase'ning Venetsiya missiyasi detektiv asarining audio shaklini tinglash davomida siz qahramon bilan sarguzashtlarga boy mashaqqatli hayotga otlanasiz. Dushmanlarga qarshi kurashda uni qalban qo'llab-quvvatlaysiz. Xatarli onlarda qayg'urasiz. Kulgili sahnalarda esa ko'ngil yozasiz. Demak, bizni kuzatib boring. James Hetley Chase'ning Venetsiya missiyasi detektiv asari. Kurizo so'kingancha Donning sochidan ushlab, yuzini yuziga to'g'riladi va unga mushlarini ko'rsatgandi hamki, Busso uning bilagidan ushlab qoldi. "Yo'q," dedi Busso. "U do'stidan o'ramni olib kelish kerak. Avtoni bechab qo'yma." Kurizo ko'zlari yongancha bilagini siltab bo'shatdi va tinimsiz so'kingancha orqaga qadam tashladi. Bir zum u o'zini tuta olmay qiynaldi. So'ng Bussoning so'zlarini yaxshi anglab, g'uldiradi va o'zini bosdi. "Paketni olib kelasanmi?" dedi Busso Donga. Uning tomirlari bo'rtib chiqqan yuziga qarab turgan Don biroz sarosmada qoldi va paket qayerda ekanidan bexabarligini aytgan taqdirda bu bezorilar unga ishonmasligini tushundi. U Giuseppe'ning oqargan, sovuqqon yuziga qarab, agar biroz ikkilanadigan bo'lsa, Giuseppe'ni ham, Garini ham otib tashlashni tushunib turardi. Kruzo allaqachon to'pponchasini g'ilofidan chiqargancha, Gari o'tirgan tomonga qarab turardi. Don yagona imkoniyat vaqtni cho'zish ekanligini angladi. "Olib kelaman," dedi u. Kruzo tishlarini ko'rsatdi. "Qayerda u?" "Do'stim hozir Londra mehmonxonasida," dedi Don. "Uning ismi-chi?" "Jek Montgomery," dedi Don o'z sheriklaridan birining Londra mehmonxonasida turgan esiga tushib. Kruzo Brunga yuzlandi. "Mehmonxonaga telefon qilib, u yerda shunday odam bor yoki yo'qligini aniqla." Brun tepaga chiqib ketdi. U qaytib kelgunicha Kruzo u yoqdan bu yoqqa yurdi. "Shunaqa odam bor ekan, hozir ham o'sha yerda deyishdi," dedi Brun. Kruzo Donga qaradi. "Uramni olib kelasiz. Busso va Brun siz bilan borishadi. Noto'g'ri qadam tashlaydigan bo'lsangiz, ikkisi sizni otib tashlashadi. Bu yerdagi sheriklaringizni otishni esa o'z zimmamga olaman. Tushuntira oldimmi?" "Ha," dedi Don. "Uni olib boringlar," dedi Kruzo Bussoga. "Mehmonxona tashqarisida kutib turing. Agar 10 daqiqa ichida qaytib chiqmasa, Brun darhol kelib menga xabar qiladi." "Ketdik," dedi Busso Donga. U qurolni Donning yuzi qarshisida silkitdi. Don o'rnidan turib, Gari va Giuseppega qarab oldi. Ikkisi ham xavotir bilan unga tikilishsa-da, Gari tabassum qilish ko'rinardi. "Bizdan xavotir olmang, bo'z," dedi u. "Men tezda qaytaman," dedi Don. Ammo zinadan ko'tarilarkan bu botqoqdan qanday qutulish haqida umidsizlik bilan bosh qotirishga tushdi. Uning yagona umidi ortidan ergashgan ikkitasini dog'da qoldirib, ulardan qutulgach qaytib kelib, Kruzoga syurpriz ko'rsatish edi. Ammo bu hushyorlikni bir lahzaga ham yo'qotmaydiganga o'xshaydi. Uning to'pponchasi Donning belidan umuman uzilmaydi. Shunday ekan, ortiqcha harakat qilishning imkoni yo'q. Zinadan chiqqach, Busso Donning tirsagidan tutdi. "Shoshmang," dedi u. "So'ng tashqarini tekshirib kel," dedi Brunga yuzlanib. Brun Donning yonidan o'tib, yo'lak bo'ylab ketdi va Don uning old eshikni ochganini eshitdi.
Bu su hamon topanchasini Donning umurtqasiga tiragancha kutib turardi. O'rtada uzoq to'xtalish bo'ldi. Don bu suning og'ir nafas olayotganini eshitdi. U bu suvga hujum qilishga urinib ko'rmoqchi bo'ldi, ammo bu o'z joniga qasd qilish bilan barobarligini angladi. Muammo chiqarish uchun eng yaxshi fursat gondolada bo'ladi degan qarorga keldi u. Agar ularni muvozanatdan chiqarib suvga itarib yuborsa, zulmat ichra Brunning ovozi keldi. Hammasi joyida. Yuring dedi bu su quroli bilan Donning orqasiga niqtab. Don zimiston tomonga qadam tashladi. U oldidagi ochiq eshikdan tomlarning sharpalari ustidagi yulduzlarning porlashinigina ko'rib turardi. U gondola bog'liq maydonchaga yetib kelganda ham Brunning quroli beliga tiralib turardi. U Brunning devor yonida turganini ko'rdi. So'ng bu su dastlab anglamagan va yana bir odamning sharpasi sezildi. Yulduzlar yog'dusida miltiragan bir narsa Donning yonidan o'tib ketdi va u bu suvning kuchli og'riqdan pishqirganini eshitdi. Uning to'pponchasi esa Donning belidan uzildi. U qurolning tushib ketganini eshitib orqasiga aylandi. Bu suv tirsagini mahkam ushlagancha ikki bukilib qolgandi. Don uning jag'iga og'ir mush tushirdi. Bu suv tizzalab qoldi. Keyin pastga qiyshayib, yerga uzala tushdi. Brun esa u tomon qadam tashlab birdan to'xtab qoldi. Qimirlashga urinmang, qadirdonim. Cherrining xushchaqchaq ovozi eshitildi. Cherri, entikdi Don. Jin ursin, ko'zlarimga ishonmayman. Ha, ser, dedi Cherri sovuqqonlik bilan. Bu o'rtoqni qilichimdan o'tkazaymi? Qilich? Nafas rostladi Don. Qilichingiz bormi? Ha, ser, qilichim haqida sizga aytgandim, shekilli. Uni o'ldirmang, dedi Don birdan kulib yuborib. U menga, o'zimga qo'yib bering. U ikkilanib turgan Brunga yaqinlashib, uning yuziga musht tushirgancha uni emaklatib qo'ydi. Menda tayoq bor, ser. Dedi Cherri jiddiy tarzda. Agar foydalanaman desangiz, o'zim uni ishlatmoqchi emasman. U qurg'oshin dastali kichik tayoqni Donga uzatdi. Donini olib, qo'zg'alishga tirishayotgan Brunning boshiga urdi. Brunning nafas qaytib, bu suvning ustiga yiqildi. Uning masalasi og'irga o'xshaydi, ser, dedi Cherri cho'zilib yotgan Brunning qoshiga egilib. Shaxsan men unga bosh suyagi sinish tashxisini qo'yaman. Don majolsiz holda devorga suyandi. To'satdan Cherrining paydo bo'lishi umuman kutilmagan hodisa bo'ldi. Ustig'ustak g'ayratabiiy tarzda o'zini juda jiddiy tutishidan Don kulishni ham, uni bo'ynidan quchib qo'yishni ham bilmay qoldi. Gori va Giuseppe xavf ostida, dedi u. Men ularni olib chiqaman. Keyin esa menga qayerdan kelib qolganingizni aytib berasiz. Atrofni diqqat bilan kuzatib, shu yerda meni kutib turing. U egilib maydonchani paypaslagancha bu suvning qurolini topdi. Ehtimol siz bilan birga borganim yaxshiroqdir, ser, dedi Cherri. Yo'q, siz shu yerda qolib, mana bu ikkisiga qarab turing. Don tayoqni qaytarib berdi. Agar ular qimirlashsa, uring, qattiqroq uring. Miyalarining qatag'ini chiqarib qo'yishdan ham tashvishlanmang. Nima desangiz shu, ser. Don uyga qaytib kirib, yo'lak bo'ylab ovoz chiqarmasdan harakatlandi va zina boshida to'xtab, quloq tutdi. U Krizoning yerto'lada u yoqdan bu yoqqa yurganini eshitdi. So'ng devorga yopishgancha har bir zinaga og'irligini tashlashdan avval g'ichirlashni tekshirib, ehtiyotkorlik bilan pastga tomon qadam tashladi. Yarmigacha tushganda unga yerto'laning ichi ko'rinib turardi. Kurizo u yoqdan bu yoqqa yurar, qo'llarini esa cho'ntagiga solib olgandi. Don iljayib qo'ydi. Kurizo hayotidagi eng yoqimsiz syurprizning oldida turgandi. U zina panjarasiga tayangancha Kurizo uni nishonga oldi. Hech qanaqa tomosha boshlamang. Dedi u ohista. Kruzo go'yo otib tashlangandek sakrab tushdi. U qo'llarini cho'ntagidan chiqara boshlagandi hamki, lekin o'ziga qaratilgan to'pponchani ko'rib g'azabdan lablarini g'ajigancha qimirla olmay qoldi. Sizning rejangiz ishlamadi, do'stim, dedi Don. Qo'pollik qilish navbati endi meniki. Ajoyib ish bo'z, dedi Gary quvonchdan. Buni uddalashingizni bilgandim. Joyingizdan qimirlamang, davom etdi Don Kruzoga. Sizni otib tashlagim kelib turibdi. Shunday ekan, hayotdan to'ygan bo'lsangiz, ortiqcha harakat qilishingiz mumkin. Kruzo ko'zlarida g'azab bilan labini qotirgancha qimirlamay turardi. Don ko'zlarini undan uzmasdan zinadan tushib keldi. Ortga o'giriling, dedi u. Buning uchun javob berishingizga majbur qilaman, rilladi Kruzo. Ortga o'giriling. Kruzo sekinlik bilan o'girildi. Don to'pponchani teskari o'girib, uning dastasidan ushlab oldi. Kruzoning yoniga ohista yurib borib, qurolning dastasi bilan uning boshiga zarba berdi. Kruzo qisqa ovoz chiqarib, tizzalari bukilgancha yerga yiqildi. Don unga ancha zarba berishga hojat yo'qligini tushundi. Bosh suyagiga berilgan og'ir zarba Kruzoning hali beri hushiga kelmasligiga zamin yaratardi. "Yaxshi zarba bo'z", qichqirdi Gari. "Qolgan ikkitasini qanday bir yoqli qildingiz?"
Donu tomon yaqinlashdi va cho'ntak pichog'ini chiqarib, uni bog'lab turgan arqonlarni kesib tashladi. "Cherining sharofati", dedi u. Qariya qayiq maydonchasida qilich va tayoq bilan yashirinib turgan ekan. U juda g'aroyib edi. "Cherry?" entikdi Gari. Amallab o'rnidan turarkan, "Bu yerdaligimizni qayerdan bilibdi ekan? O'zidan so'raymiz", dedi Don. Giuseppeni bo'shatar ekan. "Ikkingizda ahvol qalay?" "Zah va dahshat", dedi Gari jilmayib. "Menda hammasi yaxshi, senyor", dedi Giuseppe. Oyoqqa turishga harakat qilgancha. "Lekin qaytib kelganingizdan juda xursandman. Kruzo o'ta ketgan rasvo odam ekan." "Shunaqa", dedi Don jilmayib. "Ammo hech qisi yo'q." Shu topda uning esiga Trigger tushib qoldi. Hayajonda Triggerni unutay debdi-ku. "Triggerga nima bo'ldi, Gari? Natska uni o'ldi deb aytdi." "Shunday deb qo'rqaman. Bizda imkon qolmagandi. Muyulishdan boshqa daryoga qayrilar chog'imizda motorli qayiq bilan to'qnashdik. Buni baxtsiz hodisa deb o'ylagandim. Ikkimiz u uchun qo'limizdan kelganini qildik. Ammo uning ahvoli o'zingizga ma'lum edi. Suvga tushib ketishi umuman ortiqchalik qildi. Amerikalik turistlarga o'xshagan 5-6 ta kishi suvdan chiqishimizga yordamlashdi. Ularning kimligini bilmagandik. Bizning butun xayolimiz Mr. Triggerda edi. Boshimga urushlardan oldin uning o'lganiga ishonch hosil qilmoqchi edim. So'ng mana shu yerda uyg'ondim." "Bechora", dedi Don. "Uning murdasini nima qilishganini ham bilmaysizmi? Ulardan birining dengizga otish haqidagi gaplari qulog'imga chalindi", dedi Gari, og'riyotgan bilaklarini ishqilib. "Ular jasadni hech kim topolmasligining xavotirini qilayotgandek tuyulishgandi. Uning o'lganiga to'liq aminmisiz?" "Ha, bo'lsa bunga shubha bo'lishi mumkin emas." "Tushunarli. Ketdik. Vaqtni behuda o'tkaza olmaymiz. Tashqaridagi ikkita yaramasni ham olib kirib, uchalasini shu yerga bog'lab qo'yamiz. Natska ulardan xavotirlana boshlashiga qadar 2 soat vaqtimiz bor. Bu vaqt ichida esa qiladigan ishlarimiz bor." Busso va Brunni yerto'laga tushirish uchun ularga ko'p vaqt kerak bo'lmadi. Don Kruizoni bog'layotgan paytda Gari nariga ikkitasini bog'lashga kirishdi. Ular bu ishlar bilan mashg'ul paytlarda Cherry tayog'iga termilgancha nafas rostlash uchun stulda o'tirardi. "Qani Cherry, nimalar bo'lgani haqida bizga aytib beringchi", dedi Don Kruizoning oyoqlarini bog'lashda davom etarkan. "Aytganingizdek, ser, Parijdagi mehmonxonaga bordim", gap boshladi Cherry. "Siz bilan telefonda gaplashgan odam Mr. Trigger bo'lmaganligiga ishonch hosil qildim. U odam mehmonxonani tark etib bo'lgan ekan. Biroq siz uchun xabar qoldirib ketibdi. Unga ko'ra u jiddiy xavf ostidaligidan Bruselga ketayotgan ekan. U yerdagi bir mehmonxonaning nomini aytib, darhol uning ortidan borishingizni iltimos qilibdi." "O'zim ham shunday deb o'ylagandim", dedi Don. "Soxta Triggerning ortidan oyog'i kuygan tovuqqa o'xshab butun Yevropani kezib chiqsang-u, Natska bu yerda ko'ngli tusaganini qilib yuraversin ekan-da." "Ha, sir", davom etdi Cherry. "Darhol ortimga qaytganim yaxshiroq degan qarorga keldim. Milanga ketayotgan tezkor reysga ulgurishga muvaffaq bo'ldim va u yerdan Lidoga uchish uchun samolyot ijaraga oldim. Palazzoga qaytib xonamga kirdim. Bir necha daqiqa o'tgach, dahlizdan g'alati tovushlar kela boshladi va men tekshirib ko'rishga oshiqdim. Bu yerda esa qurol ushlab yurgan 3 kishini ko'rdim. Ular bo'lsa meni ko'rishmadi. Imkoniyatlarimizni chamalab, ularga kuchim yetmasligini tushundim va shkaf ichiga yashirindim." Semiz Cherryning shkaf ichiga berkinish g'oyasi Garrining diqqatini tortdi. "Xo'sh, o'zingizni shkaf ichidagi mumiyo deb atarsiz, shunday emasmi?" dedi u kulib. Cherry unga sovuq nigohlari bilan uzoq tikilgach, so'zda davom etdi. "Ular odamlardan birini oshxonaga yuborishdi. So'ng Natska zalga o'tdi. Sizning kelganingizni eshitganimda politsiyaga xabar qilmoqchi ham bo'ldim. Sizni ogohlantirish uchun esa vaqtim yo'q edi. Men yana mis idishga nimadir solganingizni ham payqadim. Siz uni olganmidingiz, Cherry?" so'radi Don hayratdan yoqa ushlab. "Ha, sir. Natska sizdan qandaydir o'ramni so'rayotganida eshik tashqarisidan quloq solib turgan edim. Yashirgan joyingiz xavfsiz emasligini bilardim. Shu bois uni u yerdan yo'qotishni o'z vazifam deb bildim. Va u hozir sizdami?" Cherry cho'ntagidan yashil o'ramni chiqarib, uni Donga berdi. "Unga hech qanday zarar yetmadi, sir. Juda soz. Siz to'g'ri ish qildingiz." "Rahmat, sir. Men uy tashqarisida sizni kutib turib, chiqishingiz bilan ortingizdan ergashib kelaverdim. Gondolani ijaraga olishda biroz muammoga duch keldim va undan ham qiyinrog'i qayiqni boshqarish bo'ldi. Lekin omadim kulib, ularning shu uy yonida bog'lab qoldirgan qayiqlariga duch kelib qoldim. Men qayiq maydonchasida poylab turdim. Ulardan biri chiqib kelgach, qilichim bilan unga tahdid qildim va u taslim bo'ldi." Don jilmayib qo'ydi. "Siz buyuk xizmatlari uchun ordeniga loyiqsiz, Cherry", dedi u, uch bezorining mahkam bog'langanidan qoniqish hosil qilarkan. "Endi esa bu yerdan juftakni rostlaymiz. Giuseppe, ularning gondolasini olib ko'zdan yo'qoting. Uyingizga borib ko'rsatmalarimni kuting.
Siz ikkingiz esa men bilan borasiz. Saroyga qaytishimiz kerak. U tezda zinadan yuqoriga ko'tarildi. Qolganlar ham uning ortidan ergashishdi. 20 daqiqa o'tar o'tmas don kiyimlarini almashtirgancha kabinetida yastanib o'tirardi. Gari va Cherry dahlizda soqchilik qilib turishar, Don esa ichkarida yashil o'ramni ko'zdan kechirishni boshlagandi. U paketni biroz yirtib, ehtiyotkorlik bilan klyonkasini oldi. Uning qo'lidagi narsa charm bilan qoplangan kichkina kitobcha bo'lib chiqdi. U 3 dyum kvadratdan oshmagan kattalikda. Kitob buklangan, bundan tashqari elastik tasma bilan mahkamlangan. Hilda Trigger nomiga yozilgan muhrli konvert hamda ichiga kichik va tartibli husnixat bilan yozilgan uvadasi chiqqan bloknot ham bor edi. Don bu husnixatni Bridge of Sinsdan yo'llangan xatda ham ko'rgani bois uni darrov tanib oldi. U kitobchaning ichiga ko'z yugurtirdi. Ko'plab ramzlar va murakkab kodli raqamlarni o'z ichiga olgan birinchi sahifani hisobga olmaganda, kitobning qolgan qismi bo'sh edi. U bu kitobni cho'ntagiga soldi, so'ng bloknotni varaqladi. Uning ko'zi o'ziga atab yozilgan sahifaga tushdi va oxirgi betni tekshirib, bloknot egasining imzosini ko'rdi. John Treggard. U sigaret olib uni yoqdi va kreslosiga o'tirgancha o'qishni boshladi. Qadirdonim Miklem, bu xat sizning qo'lingizga yetib borganda, agar yetib bora olsa, u paytga kelib mening tirik bo'lishim amr mahol. Men bu maktubni Mandello ko'chasidagi bo'm-bo'sh uyda turib yozyapman. Mening holatim juda achinarli va yolg'iz umidim men uchun har narsaga tayyor Luiza Piatti orqali ushbu xatning sizga yetib borishida. Charm qoplangan kitob siz uni bu maktub bilan birga topasiz. U o'ta muhim ahamiyatga ega. Men sizga uning nimalardan iboratligini aytib bera olmayman. Ammo mamlakatimning dushmani Natska uni qaytarib olish uchun nima qilish kerak bo'lsa qiladi. Men buni uning tashkilotidan o'g'irladim va uni sizga qanday qilib bo'lmasin, Sir Robert Grahamga olib borishingiz uchun beryapman. Venetsiyaga kelayotganingizni gazetadan o'qib qolmagunimcha betob va tuzoqqa tushgan holimda kitobni nima qilishni bilmay qolgandim. Keyin sizning Rimga yurish vaqtidagi samolyotni qay yo'sinda boshqarganingiz va bu kabi vaziyatlarda o'zingizni qanchalik sovuqqon tutishingizni esladim. Agar bu kitobni Angliyaga qaytaradigan bitta odam bo'lsa, u sizsiz. Men nafaqat vatanim taqdiri uchun, balki mening xoinligimga ishonib qolayotgan Hildaning fikrini o'zgartirishingiz uchun ham bu kitobni mamlakatimga qaytarishingizni iltimos qilaman. Kitobni qo'lga kiritishimning yagona yo'li narigi tomonga sotilgandek ko'rinishim edi. Bunda menga Sir Robert ko'mak berdi. Ular mendan shubha qilmasligi juda muhim ekanligi bois xotinimga ham xabar berishmadi. Sir Robert, siz va mendan boshqa hech kim asl haqiqatni bilmaydi. Lekin endi buning ahamiyati ham yo'q. Undan tashqari, xotinimga aytib, uni tinchlantirish uchun ham sizning ko'magingizga tayandim. Kitob borasida nima qilsangiz ham uni hech kim sezmasin. U bilan Britaniya elchisiga bormang. Uni pochtadan yubormang. Siz uni shaxsan o'zingiz Sir Robert Grahamning qo'liga tutqazishingiz shart, boshqa emas. Bu odamlarning har qadamda josuslari bor va pochta xatlarini o'zlashtirish, soxtalashtirish ular uchun ish emas. Hech kimga ishonmang. Agar Natska kitobsizligini sezgudek bo'lsa, sizni o'ldirib yuborishdan ham tap tortmaydi. Bu vazifani ahamiyatsiz sanamang. Italiyadan chiqib ketishda misli ko'rilmagan qiyinchiliklarga duch kelasiz. Ketishingizga yo'l qo'ymaslik uchun ular barcha choralarni ko'rishadi. Muxolifat sizni Fransiya bo'ylab ham kuzatib boradi. Yana bir narsani doimo yodingizda tuting. Ko'plab amaldorlar Natska uchun ishlaydi. Politsiya, bojxona, aeroport, mehmonxona xo'jayinlari, yoqilg'i quyuvchilar. Bu shuni anglatadiki, ular sizning mashinangizni ishdan chiqarishlari, siz uchayotgan samolyotni urib tushirishlari yoki poyezdda arzimagan bahona bilan sizni hibsga olish haqida ko'rsatmalarga ega bo'lishadi. Siz to'laqonli xavfsizlikda qola olmaysiz. Bu vazifani bajarish deyarli imkonsiz. Bu gaplarni muxolifatning qudratiga jiddiy e'tibor qaratishingiz uchun aytayapman. Men Venadan chiqib ketish uchun dahshatli 5 haftani boshimdan o'tkazdim va sizning ham qanaqangi xavfli to'siqlarga uchrashingizni sezib turibman. Agarda kitob sizdaligi haqida shubhaga borishsa, uni Sir Robertga topshirmaguningizcha bir soniyaga ham xavfsizlikda bo'la olmaysiz. Ushbu mashmashaga sizni aralashtirganim uchun meni kechiring, lekin yakka-yu yagona umidim sizdan. Bilamanki, siz qo'lingizdan kelganini qilishingizga ishonishim mumkin. Yopishtirilgan maktub esa Hilda uchun. O'shanisini unga yetkazib qo'yasiz. Bu meni boshqa ko'rmaslik haqidagi uning istiroblarini biroz yumshatgan bo'lardi. Omad tilayman. John Treggard.
Don muhrlangan konvertni barmoqlari orasida aylantirgancha jilolanib turgan stolga termildi. Uning xayollari band edi. Qo'l soatiga qaradi. Natska Kurizodan xavotirlanishni boshlagunga qadar roppa-rosa bir soat vaqt qolibdi. U ikkilanmasdan Trekkerning chaqirig'ini qabul qildi. Oldida turgan safar sarguzashtlari uni yanada hayajonga soldi. U o'rnidan turib sigaretni o'chirdi va xonani kesib o'tib eshikni ochdi. Gari. Ha, bo's, dedi Gari kirish eshigi tomonidan yaqinlashib. Iloji boricha tezroq Giuseppe'ning yoniga boring va Lidoga borish uchun darhol motorli qayuq hozirlashni ayting. Yoqilg'i bakini limmolim to'ldirsin, zudlik bilan, Gari. Gari bosh irg'ab ko'cha eshigini ochdi va zulmat ichida tezlik bilan harakatlanib, ko'zdan g'oyib bo'ldi. Don endi cheriga yuzlandi. Ikkita yo'l xaltasi olib, ularni bir haftalik safar uchun tayyorlang. Nimalar kerakligini yaxshi bilasiz. Biroz ovqat va konyak ham soling. Qani, bir o'yin o'ynaylikchi? Juda soz, ser, dedi Cherry ko'zlarida hayajon ko'rinib. U yo'lak bo'ylab hayratlanarli tezlikda harakatga tushib ketdi. Don esa yuqori qavatga yugurdi. Kostyumini yechib, bo'yni ochiq jun ko'ylak, to'q jigarrang shim va charm yomg'ir posh kiydi. Triggerdan kelgan kitobchani esa ko'ylagi ostidan taqqan kamariga joylashtirib qo'ydi. Chaqqon harakatlangancha tortmadan kichik to'pponchasini olib, uni shimining orqasiga qistirib oldi. U o'sha tortmadan 5 ta o'q-dori patronini ham olgancha pastki qavatga tusharkan, o'z navbatida Cherry ham yo'l xaltalarini taxt qilib uni kutib turardi. "Men Londonga ketyapman, Cherry", dedi Don. O'q-dorilarni yo'l xaltalaridan biriga solarkan. "Meni kimdir so'rasa, ish bilan Rimga ketganligimni ayting. Hafta oxirigacha qaytib kelishga umid qilaman." "Juda soz, ser. Siz bilan borishimga hojat yo'qligiga aminmisiz?" so'radi Cherry, chehrasida alam ifodasini ko'rib. "Shu yerda qolib ko'z quloq bo'lib turishingizni istayman. Gari men bilan boradi." Ostonada Gari ko'rinish berdi. "Hammasi yaxshi bo'z. Giuseppe hozir bakni to'ldiryapti. Aytgan zahotingiz u tayyor bo'ladi." "Sarguzashtlarga tayyor turing, Gari", dedi Don. "Siz uchun qo'ygan kiyimlarimni kiyib oling. Balki tog'u toshlarni piyoda kezishga to'g'ri kelar." Gari xushchaqchaqlik bilan jilmaydi. "Yaxshi bo'z", dedi-da u zinadan yuqoriga ko'tarildi. Don esa kabinetiga kirib aeroportga qo'ng'iroq qildi. Ayni paytda yarim tun, soat 12 dan 10 daqiqa o'tganini ko'rsatayotgandi. Stefano Piatti bilan uchrashuvdan so'ng shunchalik ko'p ishlar sodir bo'lgandiki, oradan juda ko'p vaqtlar o'tib ketgandek tuyuldi unga. Quvnoq ovoz uning qo'ng'irog'iga javob berdi va u Playdal bilan ula berishlarini so'radi. "Afsusdaman, senior, biroq senior Playdal hozir u yerda emaslar. Uni qayerdan topsam bo'ladi?" "Bilmayman, senior. Bu men Don Miklemman", dedi Don. "Darhol Parijga uchish uchun samolyot ijaraga olmoqchiman. Yordam bera olasizmi?" "Ko'rib beraman. Bir lahza kutib tura olasizmi?" Don sabrsizlik bilan kutib turdi. Uzoq kutishdan so'ng javob keldi. "Afsusdaman, ertaga tushgacha shaxsiy charter samolyotlarimiz yo'q ekan. Narxining ahamiyati yo'q. Men shu tunda Parijga uchishim kerak", ta'kidladi Don. "Buning imkoni yo'q deb qo'rqaman, senior", dedi ovoz. "Eng barvaqt ertaga tushdi. Meni aeroport menejeri bilan ulang", dedi Don keskin. "U uyiga ketgan, senior." Donga vaqtni behuda o'g'irlamoqchidek tuyulgan bu ovozda hamkorlik qilmaslik ifodasi sezilib turardi. U samolyotlar rostdan ham yo'qmikan yo bu Trekkert ogohlantirgan tashkilot ishimikan deya o'ylanib qoldi. Ular shu darajada tezkorlik bilan ishga kirishgan bo'lishlari mumkinmi? U go'shakni qo'ydi va tortmani ochib, har doim yonida olib yuradigan mamlakatlarning katta masshtabli xaritasini oldi. So'ng shiddat bilan dahlizga chiqdi. Gari Donga o'xshab kiyinib olgancha uni kutib turardi. "Biz darhol Londonga jo'naymiz", dedi Don. "Biz katta kuchlarga qarshi chiqdik. Bu yaramaslar bizni mamlakatdan chiqarmaslik uchun hech narsadan tap tortishmaydi. Tavakkal qilib poyezga chiqa olmayman. O'ylashimcha mashina ham juda xavfli variant. Samolyot ham ola olmadim. Shunday ekan, qayiqda ketamiz. Biz Chioggia tomon boramiz. So'ng Po daryosi bo'ylab Piacenzagacha yo'l olamiz. O'sha yerda qayiqdan tushib, samolyotga chiqishga urinib ko'ramiz." Gari iljaydi. "Bu ko'p vaqt oladi, bo'z." "Ha, lekin o'ylashimcha ular bizning bunaqa yo'l tutishimizni kutishmaydi. Ular yo'llar va aeroportlarni kuzatishadi. Omadga ishonib qaraydigan bo'lsak, ular daryo haqida o'ylab ko'rishmaydi. Qani, ketdik." Cherry uning oldiga chiqdi. "Ser, agar u yerda men qila oladigan ish bo'lsa..." Don unga qarab tabassum qildi. "Siz so'ralgandan ham ko'ra ko'proq ish qildingiz. Bu yog'i o'zimizga bog'liq. Siz bilan bir haftadan so'ng ko'rishamiz. Agar o'sha paytgacha qaytib kelmasam, bu yerni quriflab uyingizga ketavering." Yarim tun bo'lishiga qaramasdan daryo atrofi sayyohlar bilan to'la. Bu esa Don va Gariga qayiq bekatida kutib turgan Giuseppe'ning yoniga tezroq yetib olish imkoniyatini kamaytiradi.
Oxir-oqibat ular olomon orasidan turtilib-surtilib o'tib olgancha tor ko'cha bo'ylab xususiy motor qayiqlar turadigan havza tomon yo'l olishdi. Yana nima bo'ldi ekan? G'ildiradi Gari. Giuseppe'ning g'azabdan balandlagan ovozi eshitilgach, u kimnidir so'kyapti shekilli. Ular chiroqlarning xira yorug'ida Giuseppe mushlarini ifloslangan kombinzondagi semiz odamning yuziga niqtab turganini ko'rishdi. U odam esa qo'llarini ikki yonga yozib, yelkalarini qisgancha Giuseppe'ning la'natlashiga befarq qarab turardi. Nima muammo? So'radi Don keskin. Giuseppe'ning yoniga kelgach, "Mana bu itdan tarqagan yoqilg'i yo'qligini aytayapti, senior," asabiy javob qildi Giuseppe. "Unda har doim yoqilg'i bo'lgan. U nasosni olish uchun dangasalik qilyapti." Semiz odam Donga ta'zim bilan yuzlandi. "Baxtga qarshi senior mening yoqilg'im qolmadi. Mana bu ahmoq eshkakchi menga ishonmayapti. Ertaga yangi partiya keladi. Shundan so'ng men seniorni yoqilg'i bilan ta'minlashdan mamnun bo'laman." "Bizning baklarimizda ahvol qanday, Joey?" so'radi Don. "Baklardan biri bo'sh. Senior nargisi esa yarmigacha to'la." Gari jimgina semiz odamning orqasiga o'tib, nasosni ko'zdan kechirdi. U bochkani ohista tepib ko'rdi. Aks sadosiz ovoz eshitilgach, uning to'laligini tushundi. "U aldayapti, bo'z," dedi u. "U yerda xohlaganimizcha yoqilg'i bor." Semiz odam yovvoyilarcha Gariga o'girilib qaradi va italyancha haqoratli so'zlarni yog'dirdi. Gari italyanchadan hech vaqoni bilmasligi bois uning so'zlari zoyi ketdi. Don Giuseppe'ga ishora berdi va Giuseppe'ning lablarida quvnoq nim tabassum ko'rindi. U zabardast mushlarini tugib, baqaloqning boshiga zarba berdi. Gari oldinga tisarilib, toshloq yo'lakka yig'layotgan baqaloqni ushlab qoldi va uni ohistalik bilan u yerga yotkizib qo'ydi. "Uning kalatlarini olib, nasosni ishga tushiring," dedi Don shoshilgancha qayiqqa chiqib. "Joye, bu odamni ko'zdan narroqqa olib ketganimizcha uning tepasida turing. Mana buni olib, unga to'lab qo'ying." U Giuseppe'ning qo'liga bir necha lira qog'oz pul tutqazdi. "Yana uning churq etmasligi uchun qo'rqitib ham qo'yarsiz." "Uning surobini to'g'rilab qo'yaman, senior," dedi Giuseppe shafqatsiz ohangda. "Senior uchun qo'shimcha yana nima qilishim mumkin?" "Shart emas, katta rahmat, Joye." Giuseppe baqaloqni ko'tarib uni yelkasiga ortgancha zulmat tomon yurib ketdi. Oldiniga samolyot, endi esa yoqilg'i, o'ylardi Don. Shunchaki tasodif deb o'ylash uchun bular ko'plik qilardi. Natska uni qochirib yubormaslik uchun kutilmagandan ham ko'proq ehtiyot choralarini qo'llagan ko'rinadi. Bak to'lishi bilan Gari qayiqqa chiqdi va motorni ishga tushirdi. "Lagunga chiqib olgunimizcha uni o'z holicha boshqaring," dedi Don unga. "Undan so'ng gazni oxirigacha bosasiz." Qayiq tor daryo bo'ylab harakatlanarkan, ular yugurayotgan qadam tovushlarini eshitishdi. "Bu nimasi bo'ldi? Yana muammomi?" g'uldiradi Gari, gazni sekin bosib, tezlikni biroz oshirarkan. Ular yelkalari osha orqaga qarashdi. Ikki politsiyachining sharpasi ko'rindi. "Hoy sizlar, qayiqni ortga qaytaring," baqirdi ulardan biri. "To'xtaymizmi, bo'z?" "Sekinlashing, lekin motorni o'chirmang," dedi Don xotirjamlik bilan va aytishim bilan gazni bosishga tayyor turing. Politsiyachilar qayiqqa yaqinlashganda u o'rnidan turdi. "Nima muammo?" so'radi u. "Qayiqni chetga oling." "Nima sababdan?" "Sababini bilib turibsiz. Siz hozirgina ko'p miqdorda benzin o'g'irladingiz," baqirdi politsiyachilardan biri. "Uni chetga oling." Don jilmayib qo'ydi. "Kechirasiz, ammo shoshib turibman." U politsiyaning qo'liga tushgach, tushuntirish ishlari ancha vaqt olishini bilib turardi. Bu uni Venetsiyada olib qolish uchun yana bir urinish ekani aniq. "Gazni bosing, Gari." Gari dvigatelni ishga soldi va qayiq olg'a harakatlana boshladi. "Boshingizni eging," dedi Don. "Ular o't ochishmoqchi." Politsiyachilardan biri avtomat chiqardi. Ammo uni yelkasiga o'rnataman degunicha Gari tezkor harakatlanayotgan qayig'i bilan kengroq daryoning muyulishiga yetib bo'ldi va qarshisidagi bepoyonlikka cho'zilgan suvni ko'rgach, dvigatelni oxirigacha ochdi. Qudratli dvigatellari pishqirib ishlayotgan qayiq tumshug'i bilan suvni kesgancha poygachilarnikidan kam bo'lmagan tezlikda olg'a borardi. 20 daqiqa o'tgach, yarim tezlikdagi dvigatellar Lido bandargohini ortda qoldirib, Palestrina tomon yo'l oldilar. Bu paytga kelib Don quloqchinlarni quloqiga mahkamlagan, so'nggi rusumdagi qisqa to'lqinli radio qabul qiluvchi yonida cho'kkalab olib, barmoqlari bilan sozlash murvatini ishlatgancha signalni tutishga urinardi. Lablariga sigaret qistirib olgan Gari esa hushyorlikni saqlab, rolni boshqarib borardi. Uni to'laligicha o'zidan mamnunlik hissi qoplab olgandi. Boisi u o'zi kutgan hayajon ishtiyoqini tamoman his etib ulgurgan edi. Don keskin yelka qisish bilan quloqchinlarini yechdi, sigaret olib tutatdi. So'ng Gariga yuzlanish uchun chelakni to'nkarib o'tirdi.
Hali bu vannadan uzoqlashganimizcha yo'q, Gari, dedi u. Riminigacha bo'lgan barcha sohilga yaqin shahar politsiyachilari bizni qo'lga olish haqida ogohlantirilmoqda. Chiogia politsiyasining ko'rfazda 2 ta motorli qayig'i bor va ular ham bizni qidirishmoqda. Bizni qo'lga olish uchun asoslari yo'q-ku, bos, dedi Gari. Unday emas, dedi Don. Benzinni ruxsatsiz olishimizga majburlash aqlli harakat bo'ldi. Shu bilan gardanimizga butun boshli Italiya politsiyasi ortildi. Ularning naskaga ishlashini ham hisobga olsak, birozdan so'ng butun mamlakat bo'ylab bizga nisbatan qidiruv e'lon qilinadi. Ular qayiq 1 mil yurmasdan bizni tanib olishadi. Hech kimga sezdirmay yetib olishning umuman imkoni yo'q. Agar Ko'rfazdagi 2 ta politsiya qayig'i bo'lmaganda, Trieste tomon yo'l olgan bo'lardik. Ammo u o'ta xavfli tavakkal. O'ylashimcha quruqlikka chiqish va qayiqdan tushib, Padoyagacha piyoda yetib olishga urinib ko'rishimiz eng xavfsiz yo'l. Haligi 2 politsiyachi qanaqa kiyimdaligimizni aniq ko'risha olmadi. Shunday ekan, qayiqsiz yursak, bizni sezib qolishlari qiyin. Gari bosh irg'adi. Yaxshi bo'z. Chiogiyaga yetmasimizdan avval qayiqdan tushamizmi? Undan hoziroq tushamiz. Gari rolni qirg'oq tomon burdi. Chorak tezlikda harakatlaning, dedi Don zulmat tomonga tikilib. U olisdan ovoz eshitilayotganini payqagandek bo'ldi. Menimcha shu atrofda motorli qayiq bor. Motorni o'chiring. Gari gaz o'tkazgichni yopdi va qayiq Ko'rfazning sokin suvlari uzra sekinlashib qoldi. Nimadir biz tomon yaqinlashyapti, bo'z, shivirladi Gari. Juda tez kelyapti. Kuchli dvigatellarning g'uvillashi endi aniq eshitilib tursa-da, lekin uni ko'rish uchun juda qorong'u edi. Vaziyatga qaraymiz, biroz kuting. Balki ular shunchaki o'tib ketayotgandir, dedi Don va shoshilgancha sigaretani og'zidan oldi. Ular diqqat bilan quloq solgancha kutib turdilar. Shovqinga ko'ra ular to'g'ri ustimizga kelishayotganga o'xshaydi, dedi Gari birdaniga. Chorak tezlikda portga tomon harakatlaning, dedi Don. Gari qayiqni harakatga keltirdi. Uning kuchli dvigateli deyarli shovqin chiqarmasdi. Yaqinlashib kelayotgan politsiya qayig'ining g'uvillashi endi qattiq naraga aylandi. Shu on uning ko'zni qamashtiruvchi projektorlari qorong'u daryoni birdan yoritib yubordi. Aniq politsiya qayig'i, dedi Don. Qochib qolishimiz kerak, Gari. Bor tezlikda olg'a. Tumshug'i suvdan ko'tarilgan qayiq olg'a ildamlagan ondayoq projektor atrofga aylanib, ular tarafni yoritib yubordi. Rulni menga bering, dedi Don. Dengiz tomon qochib ko'zdan g'oyib bo'lishga urinib ko'ramiz. U men o'ylaganimdan ham tezroq ekan, dedi Gari. Don bilan o'rinlarni almashib olisharkan. Bizni tutadigan darajada tez emas, dedi Don. Politsiya qayig'i katta yarim doira shaklida qayrilib, ularning ortidan tushganida projektorlarning nuri ularni tuta olmay, bir onga zulmat tomon qocha olishdi. Diqqat o'tmay, nur yana ularni tutib oldi. Ular bizni nishonga olishlari mumkin, dedi Don egilib. Ulardan uzoqlashyapmiz, dedi Gari. Quvib kelayotgan qayiqda qizil alanga chaqnab, o'q ovozi eshitildi. Ular boshlari ustidan o'tib ketgan o'qning zip etgan tovushini eshitdilar. Ular boshqa qayiqni ogohlantirishadi. Hushyor bo'lishimiz lozim, dedi Don. Ikki tezyurar qayiq orasida masofa kengayar, projektorning nuri ham xiralashib borardi. Shu on orqadagi qayiqdan otilgan yana bir o'q kabinaning tomiga tekkach, yog'och parchalari ichkariga yog'ildi. Kim aytdi makaron xo'rlar yaxshi ota olmaydi deb, g'udrandi Gari. Don yo'nalishni o'zgartirib, dvigatelni yana biroz ochdi. Qayiq ham shunga monand tezlashib ketdi. Projektorning nuri allaqachon ulardan ancha ortda qolgan bo'lib, foydasizligini bilgandek o'chirildi. Don esa suv yuzida aylana iz qoldirgancha qayiqni qirg'oqqa burdi. Qirg'oq tomon barqaror suzib borishar ekan, quruqlikka chorak mil masofa qolganda, politsiya qayig'ining 2 qizil chirog'i olisdan ko'rinib turardi. "Menimcha ularni chalg'ata oldik", dedi Don, "ammo yana qaytishlari mumkin. Qirg'oqqacha yarim mildan kam qoldi shekilli", dedi Gari. "Nima qilmoqchisiz, bo'z? Uni quruqlikkacha haydab borasizmi?" "O'ylashimcha, ha, oyoqlarimiz namiqib qolishini istamaymiz", Don kuldi. "Lekin baribir shunga majbur bo'lamiz. Oldinda bizni uzoq yo'l kutyapti. Qayiqlar ikkita bo'ldi, bo'z", dedi Gari orqasiga qaragach. Uzoqdan ular politsiya qayig'ining projektorlari yana bir politsiya qayig'ini yoritganini ko'rishdi. Ikkala qayiq ham aylana shaklida harakatlanib, so'ng qirg'oq tomon ketishdi. "Qutuldik shekilli", g'udrandi Gari. "Yuravering, bo'z", Don tezlikni pasaytirdi. Motor qayiq qirg'oq tomon urilayotgan to'lqinlar uzra sakray boshladi. Oldinda sohilning qorong'u konturlari ko'rinib turardi.
Bir necha daqiqadan so'ng ular avagan qumlar ustidan zimiston interyer tomon chopib borishardi. 11-bo'lim. Sayr. Don va Gari uchun uzoq yurish qiyinchilik tug'dirmasdi. Ular buni o'zlari uchun or-nomus masalasi sifatida ko'rgancha, oldilarida turgan mashaqqatli yo'ldan qo'rqmasdilar. Notekis, toshloq yo'llar bo'ylab 10 daqiqa yurishgach, Donning qo'lidagi xaritada ko'rsatilgan Sakko shaharchasi tomon yo'l olishdi. Atrof ochiq kenglikdan iboratligi sababidan Don kunduzi berkinib turish uchun joy topish lozimligini angladi. Kun yorishgach, ularni chaqirimlik radiusdan ham bemalol payqay olishlari mumkin va unda shubha ham yo'q ediki, politsiya tashlab ketilgan qayiqni topishi bilanoq shu atrofda tizimli qidiruv ishlarini boshlab yuboradi. Fikrimcha hozir Paduaga borganimiz ma'qul, dedi u chaqqonlik bilan Gari tomon qayrilarkan. Politsiya bizni katta shaharlardan izlashi aniq. Eng yaxshi yo'limiz qishloqlar bo'ylab harakatlanish va shaharlarni aylanib o'tish. Qanida hozir Bentley'imiz yonimizda bo'lganda bo'z, dedi Gari orzulariga erk berib. Kiprik qoqmasimizdan uyda bo'lardik. Keyinroq politsiya biz bilan qanchalik darajada qiziqayotganini aniqlay olsak, mashina yollashga jur'at qilib ko'rishimiz mumkin, dedi Don. Balki xalqaro avtobuslarga chiqqanimiz xavfsizroq bo'lar. Bu yerlar ochiq kenglik shekilli. Kun yorishgunga qadar berkinish uchun boshpana topishimiz kerak. O'zim ham shu haqda o'ylayotgandim, dedi Don. Atrofni ko'zdan kechiraylikchi, birorta firma xo'jaligi yo'qmi-kan? Uning omborxona yoki garajida qo'nim topardik. Ular taxminan 20 daqiqa yurishdi. Shu paytda Donning qulog'iga mashinaning yaqinlashib kelayotgan tovushi olisdan eshitildi. Eshityapsizmi, Gari? Gari allaqachon mashina yo'liga o'tib olgandi va darhol yo'l chetidagi ariqqa sakrab tushdi. Don ham uning ortidan tushgach, ikkisi ham egilib yaqinlashayotgan mashina dvigatelining pasayishiga quloq tutishdi. Mashina o'tib ketdi. Faqat yon chiroqlari yoqilgan mashina ichidan Donga politsiya bosh kiyimidagi 4 kishi ko'rindi. Umuman vaqt yo'qotishmabdi, dedi Don qadrini rostlab. Yo'lni qo'yib, daralardan kesib o'tishga nima deysiz? Menimcha shunisi xavfsizroq. Qiyin masala bo'z, o'ylashimcha biz imkon qadar yo'l bo'ylab harakatlanganimiz yaxshiroq. Bo'pti, yura qoling. Ular yo'l ustiga qaytishdi va har bir tovushga xushyor bo'lgancha yo'llarda davom ettilar. Ular birinchi firma xo'jaligining yoniga yetganlarida Donning fosforli soati 3dan 20 daqiqa o'tganini ko'rsatib turardi. Bu mahalda yorug' to'lin oy tekislikdagi qishloqni yoritib turardi. Shu bois ular yo'l yoqasidagi ikkinzor o'rtasida qad ko'targan firmaning oqlangan devorlarini osongina payqashdi. Qarab ko'ramizmi, bo'z, dedi Gari sekinlashib. Don to'xtab firmaga yaxshilab nazar soldi. Hovlidan uzoqroqda turgan omborning baland tomi ko'zga tashlanib turardi. Yana molxona va qo'shimcha binolar. So'nggi chaqamgacha garovga tikishim mumkin. Politsiya fermerni biz haqimizda ogohlantirib ulgurgan. Ular yo'limizda uchrashi mumkin bo'lgan har bir fermaga bizdan oldin kirib chiqishgan. Shunday bo'lsa-da tekshirib ko'rish zarar qilmaydi. Axir kun yorishguncha yo'ldan chetga chiqmasak bo'lmaydi. Qani yuring, qarab ko'raylikchi. Ular yo'ldan burilib, to'g'ri fermaga olib boradigan g'ish terilgan Notex arava yo'lini chetlab, sekingina dala ichkarisi tomon harakatlanishdi. Fermaga 100 yard masofa qolganda it xurishni boshladi. Ana, tamom. Yuring, yaxshisi katta yo'lga qayta qolaylik. Bir daqiqa bo'z. Itning masalasiga yechim bor. Balki men bu olapar bilan do'stlashishga urinib ko'rarman. Endi kech, dedi Don. Qarang, uyning yuqori derazalaridan birida chiroq yondi. It yana shiddatliroq hurgancha zanjirni shitirlata boshladi. Bir soniya, dedi Gari. U komanda xizmatida bo'lgan paytlarida kutilmagan teskari harakatlar tez-tez foyda berishini o'rgangan. Yuring, ombor tomon boraylik. Ular bizni itdan cho'chib, ortlariga qaytishdi deb o'ylashadi. Don bosh irg'adi. Ajoyib, voy, ketdik. Ular ovoz chiqarmasdan panalab, so'ng chaqqonlik bilan oldinga yugurishdi va omborning orqasiga o'tishgandi hamki, uy eshigi shovqin bilan ochildi. Derazasidan esa ayol kishining ovozi eshitildi. Ehtiyot bo'ling, ota. Vittoriyani kutib turing, yaxshisi. Agar uni kutib turaverganimda, meni allaqachon o'ldirib, ko'mib yuborishgan bo'lardi. Orqasiga qarab baqirdi erkak. It kimdandir bezovtalanyapti. Chiqyapman, ota, baqirdi boshqa bir erkak. Ular ikkita bo'ldi-ku. Hoy, ota, itni bo'shatib yuboring, g'udrandi Gari o'ziga o'zi. Mana endi iste'dodingizni ko'rsatish vaqti keldi, dedi Don. Uni sizga topshiraman. Gari ohista oldinga harakatlandi. Biroz vaqt o'tgach, katta qora it omborni aylanib, past ovozda irillagancha Gariga yaqinlashdi.
Garriyetdan qutulish uchun hech narsa qilmayotganini ko'rgan Donning yuragi tezroq boshladi. Garri harakatsiz turardi. It ikkilanib qoldi. So'ng to'xtab, ehtiyotkorlik bilan uni hidlab ko'rdi. "Yaxshi kuchuk," dedi Garri va tishlari orasida ohang bilan ohista xushtak chaldi. It yaqinroq kelib, dumini likillata boshladi. Garri esa egilib uning boshini siladi. "Bruno, bu yoqqa kel," baqirdi fermer. Uning ovoziga ko'ra u o'z shiponi yonidan baqirgandi. "Bora qol kuchukcha," shivirladi Garri va itni ohista turtib qo'ydi. It unga qaradi-da, so'ng yugurib ombor atrofidan nari ketdi. "Ajoyib ish," dedi Don. U omborga kiruvchi eshikni topib, uni itarib ochdi. "Kiramiz." Don qorong'i omborga kirarkan, Garri ham uning ortidan ergashdi. Garri eshikni yopishi bilan Don cho'ntagidan fonarni chiqarib, uni yoqqancha atrofga aylantirdi. "Anavi narvonga chiqaylikchi," dedi u. Ular narvondan ko'tarilib, yarma somon bilan to'ldirilgan cherdakni ko'rishdi. "Ayni bizga keraklisi," dedi Don. U cherdak eshigiga yaqinlashib, uni biroz ochdi va pastga nazar soldi. Ikki kishi, birida fonar, uning shundoqqina pastida turishardi. Ular quloq solishayotgandi. "Balki mushukdir ota," dedi yoshrog'i. "Brunoning qandayligini bilasiz." U dumini g'ayrat bilan likillatayotgan itni sipalash uchun egildi. Fermer o'ziga o'zi ming'irladi-da, so'ng yelkasini qisib qo'ygancha uy tomon qaytib ketdi. "Itni bo'shatilgan holatda qoldir," dedi u. "Politsiyani xursand qilish uchun tunni bedor o'tkazmoqchi emasman. Ular men uchun nima ham qilishdi?" Ikki erkak ham uyga qaytib kirib, eshikni yopishdi. Don zulfillarning qulflanganini eshitdi va bir necha daqiqa o'tib, yuqori qavatdagi chiroq ham o'chirildi. "Uddaburonligingiz bizni qutqardi, Garri," dedi u allaqachon somon ichida o'zini qulay his qilayotgan Garriga yaqinlashib. Ular uyquga ketishdi. Garri jilmaydi. "Mening uxlashimga ham qarshimasmisiz, bo's? Biror narsa yemoqchimisiz?" "Och emasman. Undan ko'ra biroz mizg'ib olamiz. Ertaga kun bo'yi shu yerda qolib, qorong'u tushgach yana yo'lga otlanamiz," dedi Don somonga qulay joylashib olgancha. Padova taraflarga yetib, balandliklarga duch kelgach, kun yorug'ida ham tavakkal qilib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Garri esnab oldi. "Nima desangiz shu, bo'z," dedi u yuqsirab. Bir necha daqiqadan so'ng esa u ohista xurrak tortardi. Don bo'lsa o'yga cho'mgancha uyg'oq yotardi. Ular Londondan uzoq-uzoqlarda. Ikkita chegarani kesib o'tishlari kerak. U mashaqqatlarni tasavvur qilardi. Shu sayohatning endigi birinchi bosqichi bo'lsa-da, allaqachon politsiya ularni ovlashga tushgan edi. U Naskaning qoqqan qoziqdek turmasligiga ishonch hosil qilgandi. U va uning tashkiloti Italiyadan chiqishning barcha yo'llarini to'sish uchun astoydil harakat qilishyapti. Agar Garri ikkalasi Italiyadan chiqib ketishga muvaffaq bo'lgan taqdirlarida ham oldinda Fransiya sarhadlari kutib turibdi. Bu oson bo'lmaydi. Bu aynan tulki va g'ozlar o'yinini yodga soladi. Bitta noto'g'ri harakat esa sen tuzoqdasan. Don uyg'onganda Garrining ustiga egilgancha tirsagini ohista silkitib uyg'otishga urinayotganini ko'rdi. Tirqishlardan qarayotgan yorqin quyosh nuri omborni ilitib yoritib turardi. Don pastdagi tovushlarni darrov payqab, shiddat bilan Garriga qaradi. "Nima bo'lyapti? Shundoqqina pastimizda yuk mashinasi turibdi," shivirladi Garri. "U padvoga boryapti ekan. Hozir unga sabzavot yuklashyapti. Balki unga chiqishga urinib ko'rarmiz." Don o'rnidan turgach, shoshilgancha ustidagi changni qoqib, cherdakning eshigi tomon bordi va uni bir necha duyumga qiyo ochib, pastni ko'zdan kechirdi. Uning shundoqqina tagida 10 tonnalik, yarmigacha yorqin yashil rangda chodir qoplangan ulkan yuk mashinasi turardi. Unga karam qutilari baland qilib taxlanayotgan edi. Keksa fermer va Vittorio deb taxmin qilgan yosh, qoramtir italyan yuk mashina haydovchisi bilan gaplashib turishardi. U qarab turgan ayni mahal bu chovi uy tomon yo'l olishdi. Don bir zumda qarorni qabul qildi. "Qani ketdik, Garri?" Ikkisi ham yo'l xaltalarini taqib, cherdak eshigi yoniga kelishdi. Haydovchi, qariya va Vittorio ko'rinmasdi. Don eshikni ochib, karam qutilari ustiga sakradi. U chaqqonlik bilan harakat qilib, o'zi va Garriga o'tirish uchun yetarlicha joy ochish maqsadida qutilarni siljitdi. So'ng tepada kutib turgan Garriga qaradi. "Bo'ldi." Garri cherdak eshigi rafida muvozanatni saqlab turgancha eshikni yopdi va barmoqlari bilan osilib turdi-da, Don hozirlab qo'ygan bo'sh joyni mo'ljallab pastga sakradi. Ular yuk mashinasi poliga o'tirib olishgach, qutilarni atroflariga tortishib, kichik maydon hosil qilishdi. Ular o'z vazifalarini tugatishlari bilanoq ovozlar eshitildi. "Ertaga ko'rishguncha,"
dedi yük mashina haydovchisi. Keksa mezbon unga oq yo'l tilagach, motor o't oldirildi. Yuk mashinasi notekis arava yo'lidan o'tib, katta yo'lga chiqdi. Gari orqasidagi qutulardan biriga suyangancha Donga kulib qo'ydi. Agar mendan ko'proq yomon ko'radigan narsamni so'rasangiz, u karam yeyish bo'z, dedi u. Ammo shu ondan boshlab uni tabarruk mahsulot deb hisoblayman. Biz to'g'ri Padovaga ketyapmizmi yoki u yerga yetmasdan tushishimizga to'g'ri kelarmikin, dedi Don. Qoshlarini jimirib, Gari orqaga suyangancha chuqur nafas olarkan, Don xaritasini chiqarib uni o'rgana boshladi. Padovaning shundoqqina tashqarisida tusharkanmiz, davom etdi Don xaritani sinchiklarkan. Do'ngliklarga to'la Abona bo'ylab yuramiz. U yerdan Barbanoga, Vicensaga olib boradigan asosiy yo'lga o'tamiz. Omadimiz kelsa, Brescia'ga boradigan xalqaro avtobusga chiqib olamiz va Brescia'dan u yog'iga Milanga qadar ancha yaqin masofa qoladi. Agar muntazam to'siqlarga uchramasak, qo'shimcha qildi Gari. Shunday, yuk mashinasi notekis yo'lda tebranarkan, Don qulayroq o'tirishga urinib ko'rdi. Agar biz to'siqlardan o'tib, Milanga yetib borgan taqdirimizda ham oldimizda samolyotga chiqishdek katta tavakkalchilik turibdi. Qo'ying, avval Milanga yetib olaylikchi, undan keyingi mashaqqatlarni ham bir amallarmiz. Ular Padova tomon chayqalib, tebranib harakatlanayotgan yuk mashinasi bortida yarim soatdan beri yonma-yon o'tirib ketishardi. Keyin esa Don yana xaritaga murojaat qilib, atrofni o'rgana boshladi. Ancha yaqinlashib qoldik. Menimcha 10 daqiqalarda Padovada bo'lamiz. Gari yuk mashinasidan tushib olishlari uchun qutilarni siljita boshladi. Baxtga qarshi shahar tashqarisi tekis kenglik edi. Ular dalalarda mehnat qilayotgan dehqonlarni olisdan ko'ra olardilar. Biz bu shaldiroq aravadan sakrashimiz bilan, dedi Gari, qorong'i tunda porlagan quyoshdek ko'zga tashlanamiz. Biz to'g'ridan to'g'ri Padovaga borib tavakkal qila olmaymiz. Ular ogohlik bilan bizni u yerdan izlashyapti, dedi Don yo'l xaltasini yelkasiga olarkan. U olisdagi tepaliklar tizmasiga ishora qildi. Agar muammoga yo'liqmasdan ularga yetib olsak, ancha yaxshi bo'lardi. Ammo eng qiyini ham shu. Ular yuk mashinasi bortining dumida shiddat bilan ortda qolayotgan asfaltga oyoqlarini osiltirib o'tirishardi. Tayyormisiz bo'z? Don bosh irg'adi. Ular tayyorgarlik ko'rib, bir zum osilib turgach, pastga sakradilar. Muvozanatlarni tiklab olishlari bilan oq, ular yo'l etagida tosh devorlar panasiga o'zlarini urishdi. Shu tarzda ular olisdagi dehqonlarning nigohini jalb etishning oldini oldilar. Gari atrofga razm solgancha sigaret tutatdi. Ko'zga tashlanmasdan u taraflarga o'tib bo'lmaydi-yov, dedi u. O'sha tepaliklarga yetib olish uchun qancha vaqtimiz ketadi deb o'ylaysiz? So'radi Don. Shu yerdan hisoblaganda taxminan 1 soat. Don qo'l soatiga qararkan, u 9 dan 20 daqiqa o'tganini ko'rsatardi. Ehtimol kechagi omborda qolganimiz yaxshiroqmidi, Gari? Bu yerda yalanglikdamiz. Anava dehqonlardan boshqa hech kim bizni ko'rmayapti, javob qildi Gari va ularning ham biz bilan ishlari bo'lmasa kerak. Biz 30 mil yo'lni bosib o'tdik. Bu katta masofa. Menimcha bu tavakkal qilishga arziydi. Shunday. Yaxshi, qani ketdik unda. Ular devordan sakrab o'tib, dala bo'ylab yo'l oldilar. Harakatlanish juda mushkulligidan ularning serg'ayrat tezliklari ham pasayib qoldi. Ular taxminan 500 yard narida ishlayotgan dehqonlar tomonga qarab qo'yishardi. Dehqonlarning hech biri bu ikkisiga e'tibor berayotganga o'xshamasdi. Ulardan ayrimlari lavlagilarni qazib olishar, ayrimlari katta egik pichoqlari bilan lavlagilarning yashil boshlarini kesib tashlashar. Ayrimlar esa ularni aravalarga yuklashardi. Don va Gari qalin o'tlar bilan qoplangan dag'al notekis dalani kesib o'tganda, Bacheloni daryosi oqib o'tadigan tog' etaklaridagi dastlabki qiyalik tomon odimlashardi. Ular o'tloqlarning yarmini kesib o'tganlarida uzoqlardan baqirayotgan ovoz eshitildi. Rasvo bo'ldi, dedi Gari yelkasi osha orqaga qarab. Don ham orqaga qaradi. Uzoq uf chiqar tomondan 3 dehqon ularga qarab qo'l silkitishardi.